Karadeniz. Hiç kendi uzgarışı yok eke. Batı Salih'e mutlu yaptı. Doktor geldi. Hiç nerse demeyi kendi. Onalik hakkımını halal etmeyi ben dedim. Lekin yana yurdu. Ketti. İltimos meni öldürme. Nima bo'ladi nafas? Nima bo'ladi? Ayrildikmi? Ayrilamizmi? Ayrilamizmi? Nima bo'ladi? Tohir. Ukam. Kecha oqshom qayerda eding? Nafas kelin qayerda? Qizga biror boshpana topdingmi? Kecha Idrisnikida qolishdi. Men ham nima qilishni bilmadim. Kechgacha sarson aylandim. Onamizni bilasan-ku, Fotihning holiga kuyindida. Hammamiz aqldan ozay dedik. Onam ham biroz tishni tishga qo'yasan, hammasi o'tadi. Hammasi yaxshi bo'ladi. Sog' salomat Fotihni uyga olib chiqaylik. Keyin ko'ramiz. Men ham shuni aytayapman-da. Ukamizni olib uyimizga sog' salomat olib ketamiz. Vaqt kerak, vaqt. Hammasi iziga tushadi. Qani sen endi Murod bilan Osiyoni olib uyga bor. Men shu yerda qolaman. Qani uka jonim. Bor, yo'q dema. Xavotir olma. Oyjon, bolajonim. Men bilaman. Nimani bilasan? Nega Idris amakimlarnikida qolganimizni? Nega emish? Siz Tohir akamga dada desam jahli chiqmaydi degandingiz. Jahli chiqmaydi? Jahli chiqdi. Bolajonim, nega jahli chiqsin chiqmaydi? Unda nega uyimizga bormayapmiz? Dadam ham kelmayapti. Dadalar tashlab ketmaydi degandingiz. Bolajonim, aslida dadang keldi. Kelganida sen uxlab yotganding. Qachon ketamiz? Dadam keladimi? Bolajonim, biroz muddat shu yerda qolamiz. Nega? Chunki Usmon boboing bir o'zi. U yolg'iz yashasinmi? Ahmoq. Nima deysan? Vedat bey, men qochishim kerak. Shundoq ham qotillik jinoyatim bor edi. Endi bunisi meni qo'lga olishadi. Fotihni ot degandimmi? Nima kerak? Uyga bostirib kelishdi. Vazifamni bajardim. Demak, senga pul kerak. Ha. Qurolning yoningdami? Ha. Yaxshi. Unda shaharga bor. Bir soatdan keyin bir odam boradi. Unga qurolni berib, pulni olasan. Mayli, aytganingizdek bo'ladi afandim. Sizdan minnatdorman, Vedat bey. Arzimaydi. Ali komissarim, bezovta qilmadim deb o'ylayman. Qonunga yordam berish uchun qo'ng'iroq qilgandim. Nima kerak senga, kasal? Fotihni otgan odam pul istab qopti. Biroz avval qo'ng'iroq qildi. Qurolim yonida ekan. Shaharda kut dedim. Agar kerak deb bilsangiz, faqat adolat qaror topsin deyman. Fotih qanday? Yaxshimi? Alo? Odamzod ishi bitkunga qadarda.
Tohir, kecha uxlamadingizmi? Keling, biroz gaplashaylik. Yaxshiman, men Osiyo yangam, yaxshiman. Qanaqasi Tohir? Sizga yarashadimi shu? Dunyo ag'dar to'ntar bo'lib, ostida qolganda yurishingizni qarang. Nima qilaylik yangam? Shunday gaplar gapirdiki, menga shunday gaplar aytdiki yangam. Qalbi jarohatlangan uni. Biz ko'rganmiz, bilganimizdan ko'ra jarohati og'ir. Oyog'iga haligi tikan kirgan mushukni yoniga yaqinlashsangiz tirnaydi-ku. Nima uchun? Joni og'riyotgani uchun. O'sha tikanni biz suqqan bo'lsak-chi? Tikanni qalbiga biz suqdik yanga. Yo'ldaligimda dadam qo'ng'iroq qildi. Ali bilan esma olib kelishibdi. Dadamni yangi uyiga olib kelishibdi. Hozir o'sha yerda. Mustafa aytdiki, ichimda nega shunaqa dedi deyman, jahlim chiqdi. Lekin haq. Shu changi g'ubor tinsin. Hamma narsa o'z yo'liga tushadi. Hozir u nimani o'ylayotganini tushunaman. Nimani o'ylayotganini aniq bilaman. U hozir Sonya xonimni ayblovlarini ham boshqasini ham o'ylamayapti. Boshlang'ich sinfdaligimizda o'qituvchimiz bizga tut yaprog'i bilan bir qurt bergandi. Men kapalak chiqadi deb o'sha qurtni tinimsiz parvarishladim. Kapalak tezroq chiqsin deb kutdim. Ikki ko'zim qurtda edi. Keyin qo'limga qalamni olib, pillaga sanchishga tushdim. Kapalak chiqsin deb pillani tesha boshladim. Dadam buni ko'rib qoldi. Yomon urushdi. Qattiq tanbeh berdi. Sen unga yaxshilik qilmayapsan. Kapalak pillani yirtib chiqish uchun ichkaridan itargan sari qanotlari baquvvat bo'ladi. Hozir sen buni majburan teshib chiqsang, qanotlari kuchsiz bo'ladi. Na uchadi, na yashaydi dedi. Siz ham unga yordam beraman deb pillasini yirtmang. Qo'ying, o'z qanotlari baquvvat bo'lsin. Biz ayollar erimiz marhamatli bo'lishini istaymiz. Ham o'zimizga, ham boshqalarga. Lekin yonimizdagi odam boshdan oyoq bizga marhamat qilishga urinsa, bu ham g'ururimizni sindiradi. Qo'ying, qanotlari baquvvat bo'lsin. Murg'ak qizaloqligida boshlagan 8 yillik asrlik hayoti. Endi esa Kalilar xonadonining baland devorlari, ko'rinmayotgan devorlari. Qo'ying, qanotlari baquvvat bo'lsin. Obbo, bolalarim, men hech o'ylamagandim. Bir pasta qanday tayyorlab ulgurdingiz? Qo'llaringiz dard ko'rmasin. Omon bo'ling, Usmon domla. Faqat sizlarga bir gapni aytay. Bu uyda yolg'iz qolsam juda qo'rqardim, lekin endi qo'rqmayman.
Esma shu yerda, nafas shu yerda, yigit yonimizda. Endi hech qo'rqmayman. Albatta, domla, nega qo'rqasiz? Arslonda yigit bor-ku, to'g'rimi, poshshom? Soniya buvim bizni haydadi. Tohir akamni dada deganimga jahli chiqdi. Bola jonim. Oyi, nega bizni hech kim yaxshi ko'rmaydi? Biz nima qildik? Bu qanaqa gap bo'ldi, bola jonim? Bunaqa gaplarni boshqa gapirma, xo'pmi? Nega bu yerdaligimizni hammasini bilaman? Bola jonim, Usmon bobong aytdi-ku, u qo'rqar ekan. Shuning uchun bu yerda qolamiz. Men ham qo'rqyapman. Uxlasam o'tib ketar. Chiroqni o'chirmang, oyi. Alo. Bo'pti. 10 sandiqcha bor. Pulni mol kemiga yuklangandan keyin olamanmi? Yaxshi. Yo, o'zim olib boraman. Bo'pti, mayli, xabar beraman senga. Qayrli oqshom, Jamilbey. Sen bu yerda nima qilyapsan? Bu qanaqa savol? Xotinimni olib ketgani keldim. Hamma oilada bo'ladigan mayda-chuyda kelishmovchiliklar o'tib ketadi. Qizim sendan ajrashadi. Ariza tashlab keldi. Shunaqami? Bu nima degan gap, munchog'im? Senga ming martalab meni munchog'im dema dedim. Dav bo'l ket. Qizlarimdan uzoq yur. Bu safar nima qilasiz? O'ldirasizmi masalan? Men seni bor-ku. Dada. Qizlar, chindan ham tabriklayman. Keksa odamni qo'lingizda o'yinchoq qildingizlar. Tuppa-tuzuk maymunga aylanibdi. Yaxshi emas bu ishingiz. Hozir senga. Dada. Dav bo'l ket. Yo'qol bu yerdan. Nazar. Jamilbey. Katta xato qildingiz. Aytib qo'yay dedim. Dav bo'l ket. Kiring dedi. Thank you.
kirsam maylimi? Qizim kim keldi? Hayotim. Tohir. Eshikni olib o'tirasanmi? Ichkariga kirsang-chi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, Tohir. Fotiq yaxshimi? Tuzaradi inshaalloh. Yaxshi xabarlarni oldik. Yana sendan ham eshitaylik dedim. Xudo xohlasa tuzaradi. Aytganing kelsin bolam, aytganing kelsin. Otgan odam qo'lga olinibdi. Ha, Ali aytdi, Ali aytdi. Sen begona emasan, men namozimni o'qiy bolam. O'zi qabul qilsin Usmon otam. Hammamizning duoimizni qabul qilsin. Esma, sen ham kel qizim. Bular seniki. Bular nima? To'yda taqilganlar. Yo'q, men olmayman. Seni haqqing bu. Menda turishi yaxshi emas. O'g'lim qayerda? Uxladimi? Yuqorida uxlayapti. Senga dada deganiga jahling chiqqani uchun bu yerga keldik deb o'ylayapti. Hech bo'lmasa bu ayriliqqa o'zicha mantiqli bir sabab topibdi-da. Bizda sabab yo'qmi? Bormi? Tohir qo'y. Men uchun ham juda qiyin. Sen o'ylaganingdan ham qiyin. Hozir men nima to'g'ri, nima yanglish ekanini ham bilmayman. Tushundim. Men o'g'limni bir ko'ray. Dada. Thank you.
Koshki to'xta desang. To'xta desang-chi. Qayerga ketayotganimni ham bilmayman. Qilma, bema'nilik qilyapsan deydi. Men his etayotganim, bu tuyg'ularimga shu qadar shafqatsiz, shu qadar johilmanki, anglata olmayman hatto. Tohirdan bu muhabbatga munosib bo'lish uchun nima qildim deb so'rardim. Bir tomondan o'zimdan, chindan ham bularga loyiqmanmi deb so'rardim. Chunki o'zimni la'natlangan deb hisoblayman. Men borgan joyimga balo olib boraman. Buni kemadaligimizda Vedat ham aytgandi. Bu gap to'g'ri emasligini o'zing ham bilasan. Men hech narsani bilmayman. Lekin bir narsani aniq bilaman, Tohirni juda yaxshi ko'raman. Undan boshqa hamma narsa shunchalik zulmatki, yiqilib turib zo'rg'a yuryapman, lekin hech narsani ko'ra olmayman. Thank you.
Dada, ketmang. Bolajonim. Hammas joyda. Men shu yerdaman. Keldim qizim, keldim. Xuddi qiyomat ko'pganday. Hoy. Bolam? Keldim qizim, keldim. Keling. Komissarim, kel Ehson. Qirg'oqqa erkak kishining jasadi chiqib qolgani haqida xabar oldik. Kimligi ma'lummi? Dada. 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 Bolajonim. Dada. Yigit. Dada. Bolajonim, uyg'ona qol. Uyg'on bo'lsin qirayapsan. Dada. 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 Bo'ldi, bolam, o'tib ketdi. Bo'ldi, bo'lsin qirading, o'tib ketdi, bolam. O'tib ketdi. Dada. O'tib ketdi, bolajonim. O'tib ketdi. Tushingda nima ko'rding? Dada. Bo'ldi, o'tib ketdi, bolam. Dada. Dada. Bolajonim. Dada. Bolajonim, uyg'ona qol, o'tib ketdi. Bosin qirayapsan. Bo'ldi, bolam. O'tib ketdi. Bo'ldi. Biror kema yo'qolgani haqida xabar bormi? Yo'q, komissarim. Prokuror janoblari hodisa joyini ko'zdan kechiribdi. Jasadni o'likxonaga olib ketishibdi. Kecha tungi bo'ronda 5 ta baliqchi kemasi yaroqsiz holga kelgan. Bir qayiq esa yo'qolgan. Shulardan birortasining egasi deb o'ylayapmiz. Borib qayiq egalari bilan gaplashaylik-chi, yo'qlama qilaylik. Sohil xavfsizlik xizmati qutqarish qidiruv ishlarini olib boryapti. Lekin hozircha biror yangilik yo'q. Yaxshi, bilib olarmiz. Ketdik. Hormaylar, kuch-quvvat bersin Alloh. Baraka toping, sog' bo'ling komissarim. Biror zarar ziyon yo'qmi? Xudoga shukrki, yo'q komissarim. Televizorda kecha bo'ron turadi deb ogohlantirgandi, hech kim chiqmadi. Kimdir chiqqan bo'lsa ham bo'rondan bexabar bo'lgan. Yaratgan panohida asrasin. Sizlardan kimdir chiqqanmi?
Lekin Mustafa og'aning qayg'i yo'q. Aytib bo'lmaydi, balki biror kemaga qo'shilgandir yo ta'mirga berishgandir. Tushunarli. Mayli. O'tib ketgani chim bo'lsin. Omon bo'ling, komissarim. Tentak Tohir. Xudoim xayringni bersin. Qirg'oqqa chiqqan jasadni ko'rmadingmi? Yo'q, komissarim. Sheriklarimiz ratsiyada e'lon qilishdi. Berak. Berak, qizim. Juda charchading. Borib, biroz yotib dam ol. Aybga buyurmang, Mustafa og'a, sal ko'zim ilinibdi, men yaxshimi? Qizim, qo'y. Meni xafa qilasan. Ammo Qaysar qizi. Ali. Labbay Ali. Og'a, tuzukmisiz? Qanday bo'lardi bu kam? Kutib o'tiribmiz, Fotihning boshida o'tiribmiz. Tushundim. Ahvoli qalay? Doktorlar hech narsa deyishmayapti. Shundoq yotibdi ukam. Maylo og'a. Men haligi uchun Maylo og'a. Men yana qo'ng'iroq qilaman. Yaxshi, Ali. Voy xudoyim, kechasi nima bo'ldi? Juda kuchli momo qaldiroq bo'ldi. Ha, men juda qo'rqdim. Cho'chib uyg'onibman, bolam ham qo'rqdi. Yanga, sizga bir gap aytaymi? Dengizda bo'lganlarga Rabbim yordam bergan bo'lsin-da. Amin, Murod, amin. Labay aka, Murod, eshitaman aka. Yo'q, hammasi joyida. Adashib senga qo'ng'iroq qilibman ukam. Xudoyim xayringni bersin, javob qil telefonga og'ayna. Baraka topkur, javob ber. Raqamga vaqtincha bog'lanib bo'lmaydi. Yo'q. Yo'q, balki quvvati tugagandir. Telefoni quvvatsizdir. Signal tutmaydigan joydadir balki. Shungadir. Labbay komissarim. Qo'y shu labbayni ehson. Gazni bos. Xudoyim xayringizni bersin, tezgina oshir. Bolam? Bolam, qizim tezroq bo'l. Bolam. Sonya xonim, nima bo'ldi? Yana nima bo'ldi deb so'rayapsanmi? Yana nima bo'lsin? Nima bo'lsin yana? Sonya xonim, ertalabdan boshlamang baraka topkur. Yuzingiz qizarib ketibdi. Shunga so'radim. Qon bosimingiz oshdimi? Nima bo'ldi? Buni qon bosimimni oshirgandan so'ra. Sonya xonim, nima bo'ldi? Nimaga erishdingiz? Nafasni eshikdan quvdingiz, nima o'zgardi? Nafasni uydan haydash oson. Tohirni qalbingizdan quvolasizmi? Bunga kuchingiz yetadimi? Yo'q joydan hammani behalovat qilishdan boshqa nima foyda beryapti bu ishingiz? Men behalovat qilyapmanmi? Xuddi halovatda yashayotgandek gapirasan. Bolam, qizim tur. Har kuni ertalab qizim tur, qizim bo'la qol deb charchayman. Sonya xonim qayerga? Qayerga bo'lardi? O'g'limni. Sonya xonim? Sonya xonim, keling, keling. Sekinroq. Keling, o'tiring. Qon bosimingizni o'lchab ko'ray. Keling, keling. Ana, boshingiz aylanyapti. Ko'rdingizmi, Sonya xonim? O'zingizni qiynamang, Sonya xonim. Ham o'zingizni, ham bizni qiynaysiz. Hammani qiynaysiz. Yaxshi emas. Yaxshi yomonni gunohi bilgan bormi? Sonya xonim, qon bosimingizni o'lchayotganda gapirmay turing, iltimos. Ha, oshibdimi? Oshadi-da, albatta.
Bir pasta ko'tariladi. Bir kuni hech tushmaydi. O'shanda bilasizlar. Ikki kundan beri bir yuzim, bir qo'lim uvishadi. Qon bosimim tushadimi, yuragim tushadimi, yaratgan biladi. Ana o'shanda bu ayolni dardi. Katta ekan-ku deysizlar. Sonya xonim, biroz jim bo'lasizmi iltimos? Oyi, matematika daftarim qayerda? Kel, kel, cho'ntagimda. Toba, toba. Nechiga chiqibdi? Oshibdimi? Sonya xonim, gapirmaymiz. Hali tong. Bolajonim, qani bor, qo'lingni, yuzingni yuvib kel. Undan keyin dasturxonga o'tiramiz. Keyin maktabga boramiz, xo'pmi? Tuni bilan bosinqirab chiqdi. Uyg'ota olmadim. Ertalab dada deb uyg'ondi. Nima qilishni bilmay qoldim. Fotih sog'-salomat shifoxonadan chiqsin. Hammasi joyiga tushadi. Bilmasam. Hozir faqat bir narsanigina istayman, Fotihni sog'ayishini. Sog'ayadi, ko'rasan. Axir eng qiyini ortda qoldi-ku. Ish qilib sog'aysin. Sen anlat, kara